kuzinni qaro balo bo'libdir. Kim jonga balo qaro bo'libdir. Majmui davoni dard qildi, dardingki menga davo bo'libdir. Ishq ichra oning fidosi yuz jon, har jonki senga fido bo'libdir. Begona bo'libdir oshnodin, begonaga oshno bo'libdir. To tuzdi yuzing havosi jonim, yuz sori anga havo bo'libdir. Boqiy topar ulki bo'ldi foni, rahravg'a baqo fano bo'libdir. To tuzdi navoiy oyati ishq, ishq ahli aro navo bo'libdir.